Biz narxlarni tushirishda davom etamiz. Bizda yosh oilalar aksiyasi. Hech qanaqa garov, kredit va subsidiyalarsiz birgina pasport evaziga shaharda, Yashnobod tumani, Tuzel metro bekatining shundoq yonida komfort klassdagi loyihamizdan uzoq muddatga bo'lib to'lash imkoniyati bilan 14 200 dollarga xonadon xarid qilsangiz bo'ladi. 14 200 dollar bu bir xonali xonadonimizning umumiy narxi bo'ladi. Boshlang'ich to'lovga esa o'sha 14 200 dollarning yarmini to'lov qilib, qolgan yarmini esa uzoq muddatga foizlarsiz bo'lib to'lasangiz ham bo'laveradi. Agarda 100% to'lovga olaman desangiz, o'sha xonadoningizni biz kompaniya hisobidan bepulga ta'mirlab beramiz. Agarda ushbu imkoniyatlarni qo'lga kiritishni xohlasangiz, 17 aprel kuni 20:00 da vebinarimda qatnashing. Chunki vebinarda qatnashgan 50 ta mijozimiz aynan mana shu imkoniyatlarni qo'lga kiritishi mumkin. Vebinarda qatnashish uchun esa quyidagi havolaga bosing.